Xalqaro armiya o'yinlari doirasida o'tkaziladigan tank biatloni 2019 tanloviga O'zbekiston terma jamoasiga yakuniy saralash jarayonlari boshlandi. Ushbu tadbirlarni sifatli tashkillashtirish va mudofa vazirligi terma jamoasini shakllantirish hamda muvaffaqiyatli ishtirokini ta'minlash maqsadida harbiy okrug va oliy harbiy ta'lim muassasalarining nomzodlari orasidan tank biatloni ko'rik-tanlovida ishtirok etish uchun tank ekipaji va mutaxassislar tarkibini bir necha bosqichdan iborat saralash ishlariga kirishildi. Hozirda ularning nazariy va amaliy bilim ko'nikmalari o'rganib chiqilmoqda. Terma jamoani malakali mutaxassislar bilan butlash uchun harbiy qismlaridan yuqori bilim va tajribaga ega harbiy xizmatchilar ham jalb qilinadi. Eslatib o'tamiz, joriy yilgi tank biatloni musobaqasi 7 fevraldan 20 iyulgacha bo'lgan davrda Toshkent harbiy okrugining Chirchiq dala o'quv maydoni va Markaziy harbiy okrugining Forish dala o'quv maydonlarida o'tkazilishi rejalashtirilgan.